Salom do'stlar, siz Pakonomiya kanaldasiz. Bugungi kunda hayotimizda juda ko'p filmlarni tomosha qilamiz, lekin ularning keltirgan daromadi haqida ko'pchilik bilmaydi. Bugun siz bilan 2021-yilning eng kassabop top 5 filmi bilan tanishamiz. Boshlashimizdan oldin esa har doimgidek obuna bo'lib qo'yishni, ya'ni podpisatsiya qilishni so'rab qolaman. Hammaga rahmat, biz esa boshladik. The Atomic Bomb. Beşinci oru, Farsaj 9. Keltirgan daromadi $727 million. Dominic Toretto, Letty va uning o'g'li Brian bilan tinch hayot kechirishayotgan edi. Ammo ular yangi xavf har doim yaqin joyda ekanligini bilishadi. Bu safar Dominic o'ziga yaqin bo'lganlarni qutqarishni istasa, o'tmish arvohlariga duch kelishi kerak bo'ladi. Bu gal jamoa eng xavfli jinoyatchi va aqldan ozgan haydovchining dunyoni egallab olish rejasini to'xtatish uchun yana birlashishadi. To'rtinchi o'rin, o'lish vaqti emas. Keltirgan daromadi $775 million. James Bond faol xizmatdan nafaqaga chiqdi va Yamaykada tinch hayot kechirmoqda. Uning markaziy razvedka boshqarmasidagi eski do'sti Felix Leiter orolda yordam so'rab paydo bo'lganda hamma narsa o'zgardi. O'g'irlangan olim qutqarish missiyasi dastlab o'ylaganidan ham xavfliroq bo'lib chiqdi. Bond xavfli texnologik qurollar bilan qurollangan sirli yovuz odamning tuzog'iga tushadi. Uchinchi o'rin, Salom ona. Keltirgan daromadi $823 million. Xitoyning yana bir komedik filmi. 2001-yildagi qiz to'satdan 1981-yilga ko'chib o'tadi va u yerda onasi bilan uchrashadi. U kabi yosh va hayotga to'la. Ikkinchi o'rin, Chosun suv ombori jangi. Keltirgan daromadi $903 million. Bu Chen Kaige, Dante Lam va Kui Hark tomonidan suratga olingan Xitoy harbiy dramasi. Sujet haqiqiy voqealarga asoslangan. 1950-yilda Koreya urushi paytida BMT kuchlari va Xitoylik ko'ngillilar o'rtasida bo'lib o'tgan xuddi shu nomdagi jang tasvirlangan. Va nihoyat do'stlar, birinchi o'rin. O'rgimchak odam uyga yo'l yo'q. Keltirgan daromadi $1,374 million. Qizig'i, u hali ham pullarni yig'ishda davom etmoqda. Peter Parkerning hayoti va obrosi xavf ostida, chunki Mysterio o'rgimchak odamning kimligini dunyoga ochib berdi. Vaziyatni to'g'rilash uchun Peter yordam so'rab Steven Strange'ga murojaat qiladi, lekin tez orada vaziyat yanada xavfli bo'lib qoladi. Mana do'stlar, bugungi videomiz ham o'z yakuniga yetdi. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, like bosib qo'llab-quvvatlaysiz degan umiddaman. Fikrlaringizni esa kommentariyada kutaman. Sizga bu yil, ya'ni 2021-yil qaysi film yoqdi? Shuni yozib qoldiring. Hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr do'stlar.